Assalomu alaykum. Bugun bizning sahifamizda bbcuzbek.com'da va shuningdek O'zbekistonning mahalliy matbuotida ham bir yangilik eng asosiy xabarlardan biri bo'lyapti. U ham bo'lsa Suriyadagi islomiy davlat, o'zini islomiy davlat deb atovchi guruhning guruh a'zolarining ayollari va bolalarining O'zbekistonga qaytarilishi. O'zbekiston hukumati hozirda bildirdi, O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi Suriyadan 158 nafar ayollar va bolalar olib kelinganini aytdi va bu aniqroq aytadigan bo'lsak, asosan bolalar va ayollar deyilyapti. Bunga yana kimlar kiradi? Agar bolalar va ayollar bo'lmasa, ularning ichida o'smir yigitlar bormi yoki erkaklar ham bormi? Shu guruhning sobiq a'zolari ham bormi? Mana shu aniqlashtirilmagan. Hozircha bu yangilik juda bir kichik xabar bo'lyapti. O'zbekistonda ma'lumot kam. Mana Saida Mirziyoyeva, prezident Mirziyoyevning qizi Saida Mirziyoyeva ham o'zining sahifasida mana shunday suratlarni beryapti. Ya'ni O'zbekistonga yaqin sharqdan ayollarning va bolalarning olib kelishini bildiryapti. Endi bu O'zbekistonda ba'zilar yaxshi kutib olyapti, ba'zilar uncha xush qarshi olishmayapti bu yangilikni, chunki ko'plarda xavotir bor, hammaga ma'lum IShID qanday bir vahshiyona amallarni qilgani, nafaqat musulmonlarga balki butun dunyo ahliga jurnalistlarni o'ldirishi yoki boshqa jinoyatlarni sodir etishi, g'arbda terroristik amallarni bajarishi va shunga o'xshashlar albatta odamlarda xavotirni uyg'otgan va bu guruhning a'zolari, xotinlari va bolalari O'zbekistonga qaytarilishi nimani anglatish mumkin, mamlakat xavfsizligi uchun degan xavotirlar ham paydo bo'lgan. Buni biz mana odamlar qoldirayotgan sharhlarda ham ko'ryapmiz. Ko'plar endi bularga kim qaraydi, ya'ni bularni kim nazorat qiladi degan savollarni ham beryapti va ularning xavfsiz ekanini, mamlakat ahli uchun xavfsiz ekanini kim ta'minlaydi, kim kafolatlaydi deyishyapti. Haqiqatdan ham hali hukumat bu borada bir qo'shimcha ma'lumot bergani yo'q. Ya'ni bu ayollarga va bolalarga o'zi nima bo'ladi? Kim ularga mas'ul bo'ladi? Aytaylik, mahalla komitetimi yoki ta'lim vazirligimi, o'sha joylardagi ta'lim muassasalarimi yoki ayollarga xotin-qizlar qo'mitalarimi, hokimiyatlarmi, mahalliy hokimiyatlar, kim o'zi bularning reabilitatsiya qilishiga, ya'ni jamiyatga yana integratsiya qilishiga, jamiyatga qaytishiga yordam beradi degan savollarni berishyapti va bu savollar hozircha ochiq qolyapti. O'zbekiston hukumati bu borada hozircha bir xabar bergani yo'q, chunki albatta ayniqsa bu yosh bolalar juda ko'p travmaga duchor bo'lganlar, ruhan va jismonan shikastlangan, juda ko'p bombardimon qilingan hamda vahshiyona o'ldirilgan insonlarni ko'rganlar. Shuning uchun bu bolalarning ruhiy ahvoli ham o'ta muhim va ularning ruhiy ahvoli bilan albatta ma'lum ruhshunoslar shug'ullanishi kerak va O'zbekistondagi dunyoviy jamiyatga qaytarish borasida bularni endi hukumat albatta yo'lga qo'yishi kerak bo'ladi. Hozircha bu borada ma'lumot kam. Endi dunyo tajribasini oladigan bo'lsak, masalan, Rossiya ham o'ziga IShID a'zolari, ayollari va bolalari deya bilingan insonlarni o'ziga qaytargan bir necha yuztasini. Shuningdek, kecha masalan Turkiya o'tgan hafta Anqara va Iroq o'rtasida, Anqara va Bag'dod o'rtasida o'tgan muzokaralar ortidan kecha Turkiyaga ham 180 nafar Iroqdagi IShID a'zolarining ayollari va bolalari qaytarildi. Asosan bolalari deyilyapti. Qolgan qaytarilganlar esa Turkiyaga qaytgach jinoiy ishga, jinoiy jazoga tortilgani aytilyapti. Endi g'arbni oladigan bo'lsak, masalan, Britaniyani olsangiz, mana Britaniyada bir juda ham mashhur ish bor, u ham bo'lsa mana bu uchta qizning ishi. Bu bulardan biri Shamima Begum. Bular uchovi ham dugona bo'lishgan, London sharqida yashashgan, musulmonlar ko'p yashaydigan hududda va ular 4 yil avval 2015-yilda Suriyaga ketishgandi Turkiya orqali va kechirasiz, u yerga borib
IŞİD a'zolariga turmushga chiqishgan, nikohlanganlar va endi mana Shamima Begum hozir o'z Britaniyaga qaytish bo'yicha o'tgan yil oxirida bu yil ham bir necha bor murojaat qildi, ammo Britaniya qabul qilmadi. Nafaqat qabul qilmadi, balki uning fuqaroligidan ham judo qildi. Aytilishicha, agar u qaytgan taqdirda ham bu yerda u albatta terrorizm ayblari bilan mahkamaga yuz tutgan bo'lardi va qamalgan bo'lar edi. Xuddi shunday ishlar hozir Fransiya va Ispaniyada ham ko'rib chiqilyapti. Fransiya va Ispaniya hukumati ham qaytarilmaydi deya aytishgan. Agar mabodo qaytib qolishsa ham ular qo'lga olinadi va jinoiy jazoga tortiladi. Hozircha Amerika Qo'shma Shtatlari va Yevropadagi mana shu bir necha mamlakatlar ularni o'z fuqarolarini qaytarib olishdan bosh tortishyapti va bu yaqin sharqda ham bir mavhum vaziyatni yuzaga keltirgan. Iroq va Suriya hukumati, masalan, Suriya hukumati ham g'arb hukumatlarga aytyapti, qabul qilib olinglar o'zlaringizning mana ayollaringiz, bolalaringizni, biz nima qilamiz deb, chunki ular soni minglab. Lekin hukumatlar buni hozircha qabul qilishmayapti. Ayni damda Suriya shimolida va Iroqda kurdlar nazorat qiladigan hududlarda qochqinlar jamloqlarida, ya'ni qochqinlar lagerlarida minglab, 10 minglab mana shunday ayollar va bolalar qolib ketishyapti, o'ta nochor ahvolda, o'ta bir qo'rqinchli sharoitlarda u yerda yashashyapti. Ayni damda g'arbda ularning qaytarilmasligiga ham bir argumentlar juda kuchli va ayni damda qaytarish kerak, insoniyat yuzasidan ularni qaytarish kerak va qayta tarbiyalash kerak degan bir qarashlar ham mavjud. Endi siz nima deb o'ylaysiz? Agar sizda ham fikringiz bo'lsa, mana shu Facebook live'imiz tagida o'z fikringizni bildirishingiz va biz bilan o'rtoqlashishingiz mumkin. Qaytarilishi kerakmi va yoki qaytarilmasligi kerakmi? Chunki ba'zilar aytadi, ular o'zlari bilib borib qo'shilgan bu vahshiy guruhga, demak o'zi mas'ul bo'ladi, endi o'zi javob berishi kerak deydi. Boshqalar esa har qalay vatandoshimiz deydi. Mana biz bbcuzbek.com da ham buni yoritganmiz, buni bu yerda o'qishingiz mumkin. Yana bir mavzuni aytadigan bo'lsam, bbcuzbek.com da mana biz koreyalik yigitning, o'zbekistonlik yigitning Koreyada zaharlanib ishlayotgan davrda, zaharlanib 11 oydirki komada qolayotgani haqida yana bir lavha qildik. Bir oy avval ham bu haqida lavha qilgan edik va bu yigitni, jizzaxlik 21 yashar yigitni Koreyaga ishga yollagan Tashqi mehnat migratsiya agentligi bilan ham bir necha marta bog'langanmiz. Nima uchun bu yigit shunday qolib ketyapti? Nima uchun O'zbekistonga olib kelinishiga, unga kompensatsiya to'lanishiga hech kim erishmayapti degan savollarni berganmiz. Hozir ham bu savollar ochiq qolyapti. Lekin kecha Tashqi mehnat migratsiya agentligi haqida xabar chiqdi. O'zbekiston hukumatining rasmiy portalida bu ish ko'rib chiqilyapti degan. Lekin biz bugun bu yigitning akasi bilan suhbatlashdik. Akasining aytishicha, Azizjon Oqilovning hali ham hech qanday yordam berilmagan, hali ham vaziyat mavhumligicha qolyapti. Mana shu mavzular hozircha bizni kuzatib boring. Demak, bizning adresimiz bbcuzbek.com. Endi O'zbekistondan ham uni bemalol kirib o'qishingiz mumkin. Kirib ko'ring bbcuzbek.com.